Nabatagi misallar, soddalashtiring yana. Quyidagi 5 ta misolni ko'rib chiqamiz. Birinchisi sin kvadrat, ya'ni mana bu ifodani soddalashtiramiz. 1 plus kotangens kvadrat alfa 1 taqsim sin kvadrat alfa ga teng. Demak, mana bu ifoda 1 taqsim sin kvadrat alfa ga teng. Sin kvadrat ko'paytirib 1 taqsim sin kvadrat alfa 1 ga teng. Demak, birinchi had mana bu had 1 ga teng ekan. Endi mana buni ko'rib chiqamiz. 1 plus tangens kvadrat alfa 1 plus tangens kvadrat alfa 1 taqsim kosinus kvadrat ga teng. 1 taqsim kosinus kvadrat alfa ga teng. Kosinus kvadrat bilan qisqarib ketsa, bu yerda ham demak 1 qoladi. 1 qo'shuv 1 2. Demak, mana bu ifoda 2 ga teng ekan. Navbatdagi ifodaga o'tamiz. Mana bunga. Kosinus kvadrat alfa minus 1. Va buni ifodani quyidagicha soddalashtiramiz. Birni o'zini yozamiz. O'sha tangensni teskarisiga, demak, 1 taqsim tangens kvadrat alfa, bu sin kvadrat taqsim kosinus kvadrat, demak, kosinus kvadrat taqsim sin kvadrat alfa ga teng. Ko'paytiruv. Kosinus kvadrat minus 1. Bu minus sin kvadrat alfa ga teng. Demak, ko'paytiruv minus sin kvadrat alfa. Va keyingisi plus tangens kvadrat alfa sin kvadrat alfa taqsim kosinus kvadrat alfa ga teng. Ko'paytiruv sin kvadrat alfa minus 1 minus kosinus kvadrat alfa ga teng. Endi soddalashtiramiz. Mana bular qisqarib ketadi. Demak, bu yerda qoladi 1 minus kosinus kvadrat alfa. Bu yerda ham qisqarib ketsa minus sin kvadrat alfa. İkilasidan minusni qavsdan tashqariga chiqarsak, mana bunday bo'ladi. Bu 1 ga teng. 1 minus 1 0 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu ifodaning qiymati 0 ga teng ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Va bu yerda tangensni biz sinus taqsim kosinus deb yozib olamiz. Teng. Mana bu yerdan boshlab yozaman. 1 taqsim kosinus alfa plus tangens alfani sinus alfa taqsim kosinus alfa deb yozamiz. Ko'paytirib 1 taqsim kosinus alfa minus tangens alfani yana sinus alfa taqsim kosinus alfa deb yozamiz. Endi bularni umumiy mahraj keltiramiz bularni. Umumiy mahrajiga kosinus alfa umumiy mahraj bo'ladi. 1 plus sinus alfa. Ko'paytiruv. Bu yerda 1 minus sinus alfa. Umumiy mahraj kosinus alfa bo'ladi. Ana endi surat suratga ko'paytiriladi, mahraj mahrajga ko'paytiriladi. Bu yerda suratni ko'paytirishda a plus b ko'paytiruv a minus b formuladan foydalansak 1'nin kvadratı minus sinus kvadrat alfa. Mahrajda kosinus köpaytırı kosinus. Yani kosinus kvadrat alfa buladı. 1 minus sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa geteyin. Taksım kosinus kvadrat alfa bu 1 geteyin. Demek bu ifadanın kıymatı 1 geteyin iken. Nabıtaki mesela sin kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa qo'shib kotangens kvadrat alfa. Bu testlar to'plamidan olingan mana bu nomerli test. Sin kvadrat qo'shib kosinus kvadrat 1 ga teng. Demak 1 qo'shib kotangens kvadrat alfa hosil qilamiz. 1 qo'shib kotangens kvadrat alfa bu 1 taqsim sin kvadrat alfa ga teng. Demak javob mana bu ifodaning qiymati 1 taqsim sin kvadrat alfa ga teng. Navbatdagi misol mana bu misolni ko'ramiz. Xo'p, bu yerda dastlab mana bu ikkita haddan biz har ikkalasida ham sin kvadrat alfa bor. Sin kvadrat alfani qavsdan tashqariga chiqaramiz. Teng.
sinus kvadrat alfa bir minus sinus kvadrat beta hosil bo'ladi. Qolgan hadlarni yozib turamiz. Xo'sh, sinus kvadrat beta, xo'sh, kosinus kvadrat alfa, kosinus kvadrat beta. 1 minus sinus kvadrat beta, kosinus kvadrat beta ga teng. Xo'p, endi mana bundagi kosinus kvadrat beta bilan mana bu kosinus kvadrat beta, mana bu ikkita hatdan, demak, kosinus kvadrat betani qavsdan tashqariga chiqaramiz. Bu holda mana bu yerda sinus kvadrat alfa qoladi. Bu yerda plus kosinus kvadrat alfa. Alfa. Plus mana bu xat qoldi. Yana ta'kidlaymiz, mana bu ikkita xatlardan biz kosinus kvadrat betani qavsdan tashqariga chiqardik. Bu holda sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa qoldi qavs ichida. Bu ifoda birga teng. Bu holda biz kosinus kvadrat beta qo'shib sinus kvadrat betani hosil qilamiz. Bu trigonometriyaning asosiy aynatiga ko'ra birga teng. Demak, javob birga teng ekan. Yani.